بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق وعاد الآمين. اللهم لا علمنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا وينفعونا وعنفعونا بما علمتنا، وزدنا علما، وعلمنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وجعلنا مما يستمعون القول فيتبعون وأحسن، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Demek ki hozir sizlarga inshaalloh o'tgan safar oxirgi harfimiz nun harfi o'tilgan ekan. Bugun sizlarga ya harfini o'tib beraman. Birinchi harfimiz bu ya harfi. Demek ki ya harfi bu pastda yoziladigan harf. Mana ya'niki biz masalan y harfini yozamiz, xuddi shunday past yoziladi. Biz tepada yozib qo'ya olmaymiz, bu noto'g'ri bo'ladi. Ya harfi mana shunday yoziladi, ikkita nuqtachasi bo'ladi. Endi bu birinchi ko'rinish. Ya harfi bu 4 ko'rinishli harf hisoblanadi. Bu boshida keladigan ko'rinishi. Ya'niki o'zidan oldingi harf ulanmaydi, boshida keladi, lekin bu tomonga ulanadi. O'rtada keladigan ko'rinishi ikkita tomonga ham qo'lni beradi. Va oxirida ulanib kelishi mana bunday. Va umuman ulanmasdan keladigani oxirida mana bu bo'ladi. Bularga endi qanday misollar keltirsak bo'ladi desa, masalan, o'tgan safar o'tdik. Masalan, numiya demoqchi bo'lsak, numiya demoqchi bo'lsak, qaysi foydalandik? Bundan foydalandik. Endi Asiya demoqchi bo'lsak-chi. Bundan foydalandik. Bu ulanib oxirida keladi. Endi o'rtada yoki boshda keladigan. Nima bo'lyapti? Ya, mi, mu. Ya'niki bundan foydalandik. Chunki bu tomonga ulanmayapti, demak ya, mi, mu buni ishlatamiz. Inshaalloh. Endi o'rtasida keladiganini ko'rsataman. Masalan, bu qaysi harf edi? La harfi. Laymamu. Laymamu. Agar u tarafga ham bu tomonga ulanayotgan bo'lsa, biz demak mana bu ko'rinishni olar ekanmiz. Ya'niki bu ko'rinishni. Endi umuman hech qaysiga ulanmaydigan qanaqa bo'ladi demasan, desangiz, masalan, ayyu deb yozsak, ayyu degan so'zni yozmoqchi bo'lsak, masalan, alif bilamizki bu tomonga qo'lni bermaydi. Ayyu. Xuddi ko'rib turganingizdek, mana bu ko'rinishni tanlab olamiz. Chunki bu tomonga ham ulanmayapti va bu tomonga ham qo'lni bermayapti. Buni yozib qo'yaman o'qilishni. Ayyu. Bu ya harfi edi va ya harfi o'zimizdagi oddiy y kabi o'qiladi va o'qilishda ayman demaydi, balki ayman oddiy o'qiladi. Ay qalqala qilib o'qimaymiz, balki oddiygina ayman. Aymamu, yamimu, laymamu xuddi shunday o'qiymiz. Inshaalloh. Keyingi harfimiz bu B harfi. Alifboni boshda kelganida. B harfi quyidagi shaklda yoziladi. Ya'niki B harfi bu o'rta harf hisoblanadi. Ya'ni tepaga ham chiqib ketmaydi yoki pastga ham tushib ketmaydi. O'rtada turadi. Xuddi mana masalan A ga o'xshab. O'zimizdagi A ga o'xshab o'rtada turadi. B harfi ham to'rtta ko'rinishli harf hisoblanadi. Birinchi ko'rinishi, ikkinchi ko'rinishi ulangandek ko'rinishi va ulanib oxirida keladigan ko'rinish. Masalan, abror deb yozmoqchi bo'lsak, ab
ror, ya'niki ab sukun qildik, chunki bunda ba yoki b yo'q. Abror. Mana bu ronoydi ulanmasidi. O'zini mana bu oyoqchasini bu yoqqa berib yubormasdi qo'l qilib. U oyoq shaklida qolaveradi. Shuning uchun mana bu abror qilib oxirida bunda hech qanday belgi bo'lmagani uchun unga sukun berdik. Bu boshida ulanmasdan keladigan, boshida bu tomonga ulanmasdan, balki chap tomonga ulanadigan ko'rinish. O'rtada keladigan ko'rinish. Yeni o'tdik. Yabama. Yabama. Bu demak o'rtada keladigan ko'rinish ekan, ikki tarafga ham qo'lchasini beryapti. Oxirida ulanib keladigan ko'rinish. Aybu. Aybu. Endi ulanmagan kelgan ko'rinish qanaqa bo'ladi desa, ro nima edi? Qo'lni bermas edi. Iroba. Iroba. Shu yerda nima bo'lar ekan? Mana bu yerda ulanmaydi, ro bermaydi. Demak, biz mana bu ko'rinishni tanlab olamiz. Va keyingi harfimiz bu kaf harfi. Kaf harfi quyidagicha yoziladi. Kaf harfi bu xuddi x harfi kabi mana bunday ham tepaga chiqadi, ham o'rtada bo'ladi, ammo pastga tushmaydi. Kaf ham 4 ta ko'rinishli harf hisoblanadi. Bu birinchi ko'rinish. Boshida ulanib keladigan ko'rinish. Ham bu tomonga ulangan ko'rinish. Va ulanib oxirida keladigan ko'rinish. Masalan, aroka, aroka demoqchi bo'lsak, bundan foydalanamiz. Chunki nima? Bu tomonga ulanmayapti. Chunki bu tomon biron, bu tomonda harf yo'q. Bunisida uktubu. Uktubu. Buga nima bo'lyapti? Uk. Bu tomon bermayapti. Alif chunki bu tomonga bermaydi. Bu tomonga bor. Tub borligi uchun bu beryapti. Biz mana bu ko'rinish foydalandik. Endi o'rtada keladigan ko'rinish. Maktabu. Maktabu. Nima bo'lar ekan? Mana bu ko'rinish. Bu ko'rinishchi. Amaki. Amaki bo'lgan nima bo'lar ekan? Oxiridagi shu tomonga qo'lni bergani uchun mana bu ko'rinishni oldik. Demak, inshaalloh bugungi harflarimiz shu 3 ta harfdan iborat. Demak, bugun ya, ba va kaf harflarini o'tdik. Har bittasiga 10 tadan so'z yozib Telegram kanalga tashing. Yozib Telegram kanaliga tashiysiz. Ya'ni o'sha yaga, baga va kafga 10 tadan misol yozgan holatda. Inshaalloh Alloh ilmlaringni xayrli qilsin. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin va salatu vassalamu ala sayyidina Muhammadin as-sodiq wa adul amin. Allohumma la ilmana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allohumma 'allimna wa yanfa'una wa anfa'una bima 'allamtana wa zidna 'ilma wa 'arnil haqqo haqqan warzuqna tibbah wa arinal batila batilan warzuqna jittibah. وجعلنا مما يستمعون القول فيتبعون وأحسن وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.